Erta tong. Quyoshning ilk nurlari bilan Gretsiya shimolidagi mana bu yonib ketgan poyezdlar ostidagi muhojirlar ham bedor bo'lishadi. Keyin yo'lga tushadilar. Bu yosh muhojirlarning aksari Afg'onistondan. Ular Yevropa shimoli tomon ketayotgan poyezdlarga chiqib olish ilinjida. Yaxshiroq hayotga yetishish umididalar. We don't know which one is go. But all are ready for going. Ammo yaqin atrofda politsiya hushyor. Police comes, we run. Bu mushuk sichqon o'yiniga o'xshaydi. Bugungi o'yinda ham politsiyaning qo'li baland keldi. 17 yoshli Sadir pokistonlik. How many times have you tried to get on the train? Poyezdga chiqib olishga necha marotaba harakat qilgansiz? 6 yo 7 marotaba bo'lsa kerak. Har bir o'tayotgan poyezdga chiqishga urinamiz. Bu yerda muammo shuki, politsiya va muhojirat xizmati bizga qolishga izin bermaydi. Muhojirlarning kelgusi manzili Gretsiyaning shimoliy Makedoniya bilan chegarasi. 5 yil avval aynan ana shu yerdan g'arbiy Yevropaga darvoza sifatida ko'rilgan kichik qishloq orqali minglab muhojirlar Balkon hududi bo'ylab o'tib borgandilar. Hozir daladagi manzara chegara yopiq. Ammo qochqinlar kam sonda bo'lsa ham, bu yo'lda yana paydo bo'lishmoqda. Mana bu muhojirlarni Shimoliy Makedoniya politsiyasi ortga qaytardi. Dalaning o'rtasida biz 6-chi marotaba chegaradan o'tishga harakat qilgan Afg'onistonlik oilani uchratdik. We try to go. Gretsiya hukumati bizga ketinglar degani uchun shunday qilishga majburmiz. Afg'onistonga qayta olmaymiz. Muammo ana shunda. Endi boshqa mamlakatga o'tishga harakat qilib ko'ramiz. Another countries. Bir vaqtlar muhojirlarga ochiq bo'lgan qishloq ham endi ularni xush qarshilamaydi. Qochqinlar ilk bor Idomeni qishlog'imizga kelganlarida biz quchoq ochib kutib olgandik va imkon qadar bor narsamizni bergandik. Ammo hozir endi bunday emas. Biz ularni bu yerda istamaymiz. Ular faqat muammo olib keladilar. Hozirda ular hatto urush hududlaridan ham emaslar. Gretsiya shimolidagi Samos kabi go'zal orollarda ham vaziyat shunday. 5 yil avval yuzlab muhojirlar uchun qurilgan jamloq hozirda tog' yon bag'ri bo'ylab kengayib ketgan. Minglab qochqin abgor ahvolda yashaydi. Bizga jamloqqa kirish ruxsatini bermadilar. Muhojirlar o'zlari biz uchun video tasvirlar olib yubordilar. Durayit mog'or bosgan non yeyotganlarni ko'rsatadi. Bu oilasi bilan Suriyadan bosh olib chiqqan. Biz urush va vayronagarchiliklardan qochib keldik. Bu yerda esa bizni o'ldirmoqdalar. Hozirda Gretsiya qirg'oqlariga qochqinlar nisbatan kam yetib kelishmoqda. Lekin Turkiya hududi bu yerga ne qadar yaqin ekanligini ko'ring. Bir necha oy avval Turkiya bilan Yevropa o'rtasida munosabatlar tanglashgan vaqti ana shu yo'nalishda minglab qochqinlarga yo'l ochib bergandi. Bu holat yana qaytarilishi mumkin. Ammo hozirda Gretsiya hukumat amallari ham xavotir uyg'otadi. Mana bu videoda grek chegarachilari qochqinlar tushgan qayiqlarni Turkiya hududiy suvlariga itarib yuborishayotgani tasvirga olingan. Bu esa xalqaro qonunlarga zid amal. Ammo Gretsiya rasmiylari qonunga zid ish tutganlarni rad etadilar. Biz Gretsiya chegaraga ega ekanligini namoyish qilmoqdamiz. Chegarani noqonuniy kesib o'tishga yo'l qo'yilmaydi. Ammo hammasini xalqaro qonunlarga muvofiq olib bormoqdamiz. Gretsiyada iqtidorda bo'lgan Andor hukumat davrida muhojirlar hayoti og'irlashgan. Ular Gretsiya yana bir bor Yevropa tomon darvozaga aylanmaydi deya ta'kidlamoqda.